Biz texnologiyalarga bejizga qiziqmaymiz, chunki texnologiyalar taraqqiyotning yuksalishiga va hayotimizning osonlashishiga xizmat qiladi. Bizning ko'rsatuvimizda esa siz texnologiyalar olami haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum. Bugun seshanba va efirda Nahora nashta texno dasturi. Demak, bugun ko'rsatuvimizda Microsoftning yangi sovutish tizimi, Pasxa orolidagi haykallar bilan bog'liq jumboqlar, ijtimoiy tarmoqlardagi o'zgarishlar va boshqa bir-biridan qiziqarli texno yangiliklar. Yigitlar, mana yoz fasli kelishi bilan kunlar kundan kunga isiy boshladi va biz qaysidir ma'noda yoz oyining boshidanoq yozning haqiqiy issiqligini, haqiqiy taftini his qila boshladik. To'g'ri to'g'ri Diyora, mana shu kunlarda aynan yozni haqiqiy taftini his qilmoqdamiz, chunki juda ham issiq va o'ylaymanki, ko'pchilik hozir yoz mavsumiga tayyorgarlik ko'rmoqda, aynan balki bir necha haftadan keyin suzish mavsumi boshlanadi, cho'milish mavsumi boshlanadi va albatta buning uchun tanalarimiz mana shu mavsumlarga mos holda bo'lish kerak va bunga menimcha albatta moyil bo'ladigan, bu narsaga xizmat qiladigan narsa bu albatta badan tarbiyasi bo'ldi. To'g'ri aytasiz, haqiqatdan Nodir, gapingizga qo'shilaman. Keling, bo'lmasa tongni biz quvvatlantiruvchi ajoyib musiqali badan tarbiyadan boshlasak. 21 asrda 3D nashr texnologiyasi kun sayin ommalashmoqda va buni biz qator mamlakatlarda bu texnologiyaning qo'llanilish namunalari orqali o'zimizni his qilishimiz mumkin. Mana fikrimcha, biz deyarli har bir ko'rsatuvda 3D nashrning istiqbolli kelajagi va albatta 3D nashr orqali paydo bo'layotgan yangi texnologiya va shu jumladan infratuzilmalar haqida ko'p so'z yuritmoqdamiz. Shaxsan menga 3D nashrlarning yoqadigan tarafi bilasizmi nimada? Mana ilk 3D nashrlar oddiy-oddiy elementlarni, kichkina detallarni nashr qilib kelayotgan bo'lsa, hozir butun boshli uylarning maketlarini qurishga ham muvaffaq bo'lishmoqda. To'g'ri, ya'ni avval o'sha havaskorlik yo'nalishida bo'lgan uyda qandaydir maishiy jihozlar, o'yinchoqlar bo'lishi mumkin. Hattoki bugungi kunga koinotda ham ishlatilyapti. Koinotda menimcha juda ham istiqboli katta, sababi koinotda albatta u yerga deylik ma'lum bir texnologiyalarni olib borish bu avvalambor juda katta mablag'ni talab qiladi va noqulayliklar juda ham ko'p. Kosmik stansiyalarda bu narsalarni joyida ishlab chiqarish qulayliklari juda ham katta. Ana shuning uchun bo'lsa kerak, Gollandiya ham 3D nashr texnologiyasiga juda ham katta e'tiborni qaratmoqda va ularning yangi navbatdagi loyihasi 3D nashr orqali, mana Timur siz yuqorida aytib o'tganingizdek, uylar ishlab chiqarishmoqda. Aynan 3D nashrda ishlab chiqarilgan qishloqni barpo etish. Butun boshli qishloqmi? Butun boshli qishloq bo'ladi va yana bir narsaga e'tiborimizni qaratishimiz kerak. Bu qishloq paleo uslubda bo'ladi. Ya'ni paleo uslub degani bu o'sha binolarning, ya'ni uylarning tashqi qiyofasi paleo, ya'ni tosh uslubi degani, ya'ni tushunishim bo'yicha xarsanglar ko'rinishida bo'ladi. Bu albatta Gollandiya uchun u qadar katta yangilik emas, lekin 3D nashr texnologiyasi mana bu yerda ham hozir progressiv ravishda rivojlanishni ko'rishimiz mumkin. Nodir aytib o'tgan yangiligingiz haqiqatdan ham o'rinli va juda ham qiziqarli yangilik va shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchi edimki, hozirgi kunga kelib, ana shu eng mashhur ixtirochilardan biri Elon Musk ham ana shu 3D nashrlarni juda ham katta masshtablarda Marsga olib o'tmoqchi. U ham Marsda kattadan-katta shu kolonistlar uchun qishloqlarni barpo etmoqchi, kattadan-katta bunkerlarni qurishni o'z oldiga maqsad qilgan. Demak, xulosa qilsak bo'ladiki, bundan sizni va Nodirni yangiligidan kelajakda bitta kichkina qishloqlar emas, shaharlar, butun boshli mamlakatlar va hattoki boshqa sayyoralarda ham mana shunday mamlakatlarni ko'rishimiz mumkin ekan. Albatta, lekin meni shunday taklifim borki, biz Elon Muskga albatta qaytamiz, lekin ayni chog'da biz o'z e'tiborimizni gollandiyalik muhandislar tomon qaratamiz. Gollandiya eksperimental bo'lmagan infratuzilma hamda qulay qurilish sohasida 3D nashr orqali yetakchilik qilishni rejalashtirmoqda. Shu tufayli mamlakatda 3D nashr texnologiyasini o'z ichiga olgan loyihalar soni yildan yilga ko'payib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Ana shunday loyihalardan biri yangi Project Milestone loyihasidir. Mazkur loyiha konsepti 3D nashrga ixtisoslashgan robotlar orqali paleo dizaynga ega bo'lgan uylarni chop etish g'oyasidan iborat.
quvonarlisi, bu uylar insonlarning yashashi uchun mo'ljallangan bo'ladi. Har bir uy ichidan urib yasalgan yumaloq va katta toshlarni eslatadi. Bu turdagi uylar 3 hajmli fayl loyihasi asnosida sementni qatlamlab qo'yish usuli bilan barpo etiladi. Muhandislarning asosiy maqsadi mazkur turdagi inshootlarni qurish texnologiyasini mukammallashtirish hamda avvalgi 3D nashr sohasidagi tajribani qo'llay bilishdir. Shu tufayli loyiha mualliflari joriy yilning oxiriga qadar umumiy maydoni 95 kvadrat metr bo'lgan uyni qurib bitkazishni maqsad qilishdi. Loyihalashtirilayotgan uy bir qavatli bo'ladi. Keyinchalik esa loyiha 2 qavatli uylarni ham o'z ichiga ola boshlaydi. Bosqichma-bosqich amalga oshiriladigan loyiha asta-sekinlik bilan ko'p funksiyali, mukammal va dekorativ elementli uylarga ham ixtisoslasha boshlaydi. Qurilish jarayonining ketma-ketligi esa quyidagicha bo'ladi. Avval robot uyning karkas qismini quradi. Keyin ishchilar kommunikatsiyalarni montaj qilish ishlarini amalga oshiradilar. Keyin esa 3D nashrli printerga ega bo'lgan dizayner kelib, interyer elementlarini yaratadi. Eindhoven texnika universitetining vakillari hamda mahalliy kompaniyalarning qator ishchilari mazkur loyihaning mualliflari hisoblanishadi. Barchamiz bilamizki, bugungi kunga kelib, ana shu mobil brauzerlar deymiz, umuman kompyuter, personal kompyuterlar uchun ham ishlab chiqarilayotgan brauzerlarda o'zgarishlar katta. O'tgan yil aytib o'tganimda Mozilla Firefox ana shu virtual reallikni taqdim etuvchi brauzer nomiga taqdim etgandi va endilikda Microsoft kompaniyasi ham ana shu SharePoint deb nomlangan biroz Mozilla Firefoxning VR mahsulotidan ajralib turadigan va biroz undan qaysidir ma'noda kolorit bilan, dizayn bilan foydalanuvchilarni o'ziga jalb qila oladigan ajoyib brauzer nomiga taqdim etdi. Endi aytib o'tish kerakki, Timur, umuman olganda mana raqobat maydoni, albatta barchamizga ma'lum, raqobat bo'lgan joyda albatta rivojlanish bo'ladi, sifat bo'ladi, lekin brauzerlar olamida bu tendensiya biroz boshqacha. Ular bir-birini ketidan quvishga harakat qiladi. Mana ko'rsatuvlarini birida bu haqda biz so'z yuritgandik, ya'ni Mozilla Firefoxning VR texnologiyalarini qo'llashdi. Hozir Microsoft bu tomonga intiladi. Keyinchalik boshqa brauzerlar ham ular anglab yetmoqda VR texnologiyalarining endi mana shu brauzerlarda ham qo'llanilishi qay darajada foydali ekanligini, qulay ekanligini menimcha ular ham juda yaxshi anglashmoqda. Nodir, haqiqatan ham to'g'ri aytdingiz, hozir raqobat juda kuchli va aynan mana shu raqobat maydonida ushbu yangi brauzerni dizaynidan, umuman ranglaridan tashqari boshqa ajralib turadigan jihatlari bormi? Albatta, Jora, ajralib turadigan jihatlari juda ham ko'p. Ulardan eng asosiysi ana shu Mozilla Firefoxning VR brauzerini faqatgina siz VR ko'zoynakni taqib, kompyuterning sichqonchasida boshqaradingiz. Endilikda esa siz ana shu SharePoint brauzerini siz VR ko'zoynaklarini taqib, ana shu VR moslamalarda siz qo'lingiz orqali bemalol boshqarishingiz mumkin. Demak, tushunishim bo'yicha Microsoft berayotgan imkoniyatlar hozir aynadamda Firefoxnikiga qaraganda ko'proq. Albatta, nafaqat kuchliroq, balki dizayn jihatidan ham shaxsan o'zim ishlatib ko'rdim, menga juda ham yoqdi va shuning uchun ham hozir sizlarga balkim Mozilla Firefoxdan Microsoftning bu VR brauzerini ko'proq yaxshi taraflarini aytayotgandirman. 2 yil avval Microsoft yangi SharePoint dasturiy ta'minotini ishlab chiqargan edi. Uni yaratishdan maqsad esa Dropbox kabi bulutli xotira xizmati bilan raqobatchi bo'la olish. IT giganti esa endilikda katta omadli yurishni amalga oshirdi. Microsoft SharePointga VR, ya'ni to'ldirilgan virtual reallik imkoniyatini ham qo'shdi. Bu orqali kompaniya ko'proq pul ishlab olishi mumkin. SharePoint dasturiy ta'minoti aslida saytlar yaratish, ularni boshqarish va kontent joylashtirishda ishlaydi. Bugungi kunga kelib bu ta'minotdan 400 mingga yaqin insonlar foydalanishadi. VR imkoniyati esa foydalanuvchilarni albatta xursand qildi. Endilikda VR orqali foydalanuvchi mahsulotning yoki rasmdagi buyumning vizual ko'rinishini tasavvur qila oladi. Dasturiy ta'minot VR qurilmalarda ko'z oynak va maxsus qo'lda boshqaruvchi joysticklarda ishlaydi. Virtual reallikda rasm va sayt interfeysi 3D ko'rinishda namoyon bo'ladi. Hozirda kompaniya SharePointga bir qancha yangi imkoniyatlarni qo'shmoqda. Yaqin kunlarda esa ta'minot butun dunyoga taqdim etiladi. Mm.
Nodir 21-asrga kelib Tesla, Yandex, Amazon, Uber kompaniyalari haydovchisiz, ana shu avtopilot avtomashinalarni ishlab chiqarish bo'yicha ildamlab borishmoqda. Lekin avtopilot avtomashinalar rivojlangani sari uning salbiy tomonlari ham ko'rinib bormoqda. Mana misol uchun biz aytishimiz mumkinki, ba'zi avtopilot mashinalar ham bugungi kunga kelib yo'l transport hodisalariga sabab bo'lmoqda. Aynan mana shu vaziyatni o'ylab chiqqan Singapur olimlari maxsus ana shu avtopilot mashinalar uchun bitta mini shaharchani barpo etishdi. Mini shaharchani vazifasi nima? Aynan avtopilotda harakatlanadigan mashinalarni testdan o'tkazish. Albatta, avtopilot mashinalarni testdan o'tkazish u yerda qaysidir ma'noda simulyator insonlar bo'ladi, u yerda ana shu kuchuklar deysizmi, har narsa bo'ladi va siz avtopilot mashinani bemalol xotirjam ana shu yerda sinov testlardan o'tkazishingiz mumkin. Menimcha siz Sims o'yini haqida hozir so'z yuritayapsiz. Yo'q, Sims o'yini emas, Bloomberg'ning aytishicha ana shu shahar hozirda test rejimida ishlamoqda va u turli xil avtopilot mashinalar bilan allaqachon test sinovlarini boshlab yubordi. Menimcha bu g'irt bemanigarchilik, chunki bunaqa shaharga ketadigan mablag' hisobini oladigan bo'lsak, o'sha mablag'ni undan ko'ra aynan sun'iy aql, ya'ni avtomashinada qo'llaniladigan sun'iy aql yoki dasturiy ta'minotni yanada mukammallashtirishga sarflash menimcha to'g'riroq bo'lardi. Va yana bir fikr, Nodir, ushbu test rejimidan o'tgan avtomashinalar ham aynan hech qanday yo'l transport hodisalarini sodir etmasligiga hech kim kafolat bermaydi. Sababi yuqorida o'zingiz aytib o'tdingiz, ba'zi hollarda mana shunday hodisalar ro'y beryapti deb va albatta aynan ushbu mini shaharchadan chiqqandan so'ng ham aynan bu avtopilotda boshqariladigan mashinalar turli xil yo'l transport hodisalarini yana va yana sodir qilishi mumkin. Fikrlaringiz haqiqatan ham o'rinli, lekin bir narsani aytib o'tmoqchimanki, hozirgi kunga kelib mana shu texnologiyalar rivojlangani sari insonning sog'lig'i, insonning hayotidan ustunroq narsa yo'q. Mayli u yerda ko'p mablag' sarflansin, mayli u yerda ko'plab izlanishlar bo'lsin, lekin ana shu haqiqatan ham sinovli test rejimidan o'tgan haydovchisiz avtomobillar keyinchalik haqiqatan ham amalda qo'llanilsa, menimcha pul ketsa ketsin, lekin eng asosiysi insonning ana shu sog'lig'i bu barchasidan ustun deb o'ylayman. Xo'p, Timur, menda taklif bor. Siz aytganingizdek, avtopilotda harakatlanadigan mashinalarni sinovdan o'tkazish uchun oddiygina qilib Detroit shahrini olsa bo'lmaydimi? O'sha hamma modellari olib, Detroitga yuborib, u yerda joy ko'p, imkon ko'p. Mablag' sarflanmaydi. Sarflanadi, lekin u darajada ko'p emas. Va ana o'sha yerda bemalol hamma testlarni, o'sha barcha sinov jarayonlarini o'tkazishni iloji yo'qmi-kan? Nima deb o'ylaysiz? Albatta bor, lekin bir qaysidir ma'noda minus taraf shundaki, u singapurlik olimlar o'ylab topdi bu g'oyani. Demak, keling bo'lmasa batafsil bu haqda lavhamiz orqali bilib olamiz. Ma'lumotlarga qaraganda, Singapurda avtopilot, ya'ni haydovchisiz avtomashinalarni testdan va bir qancha qiyin imtihonlardan o'tkazish uchun maxsus kichik shaharcha barpo etildi. Shaharning kattaligi 2 gektarni tashkil etadi va u yerda barcha narsalar real hayotdagidek qurilgan. Chorrahalar, do'konlar, piyodalar o'tish yo'lakchasi, svetoforlar, yo'l belgilari, shlagbaumlar va hokazo. Yo'llarda kichik tog'chalar qurilgan. Borqali haydovchisiz mashinalar tog'chalar yoki chuqurlarni yaxshiroq ajrata oladi. Maxsus suv purkovchi mashina ham mavjud bo'lib, u mini shaharchaga sun'iy yong'ir yog'diradi va bu orqali haydovchisiz avtomobillarga murakkab imtihonlarni yaratadi. Bu shaharni qurishdan maqsad avtopilot mashinalarni xavfsiz tarzda murakkab testlardan o'tkazib, uni foydalanishga topshirish. Chunki texnik xatolar ham bo'lib turadi va buning oqibatida yo'lovchi shikastlanishi mumkin. Aynan shuning uchun ham biz mini shaharchani barpo etdik, deydi loyiha asoschilaridan biri. Bu shaharchada endilikda 10 ga yaqin haydovchisiz mashina ishlab chiqaruvchi kompaniyalar test sinovlarini o'tkazishadi.
Mana Timur, bugungi kunda kompyuter data markazlarini sovutish texnologiyasi jahonda juda ham katta qiyinchiliklarni tug'diradigan texnologiyalardan biri hisoblanadi, chunki data markazlarini sovutish birinchidan juda ham ko'p vaqtni, mablag'ni talab qiladi va shu tufayli ko'plab yirik korporatsiyalar o'z data markazlarini sovutish va u yerdagi texnologiyalarni qandaydir osonlashtirishning turli xil yo'llarini ixtiro qilishgan. Mana oddiy misol, Facebook korporatsiyasining data centerlari Shvetsiyaning Luleå shahrida, ya'ni shimoliy qutbga yaqin joyda muzlatilar ekan. Deylik, Google kompaniyasining o'sha data markazlarini optimizatsiya qilish jarayoni esa sun'iy aql maxsus algoritmlari orqali boshqarilar ekan va mana endi navbat Microsoft kompaniyasiga keldi va sizlarga savol. Fikringizcha Microsoft o'z data markazlarini sovutishning qanday bir innovatsion yo'lini o'ylab topdi? Menimcha, bu haqiqatdan ham katta muammoga aylanib boryapti va o'ylaymanki, siz yangi usul deyotgan bo'lsangiz, demak, bu hech kimni xayoliga kelmagan, mutlaqo yangi qanaqa xulosa qilish mumkin? Balki shimoliy qutbdami, biron bir qorli hududlardami? Yo, to'g'ri, lekin mana hozir yuqorida aytib o'tganimdek, misol uchun Facebook korporatsiyasi siz aytib o'tgan variantdan hozir amalda foydalanmoqda. Ular o'sha aytganimdek Shvetsiyada, ya'ni sovuq hududlarda o'z data markazlarini sovutib bormoqdalar. Buni bilmadim, yana qanday sovuq hududlar bo'lishi mumkin? Esingizda bo'lsa, men ana shu o'tgan savolimizda ham aytib o'tgan edim, Grenlandiyada aynan siz aytib o'tgan ana shu sovuq qutbli mamlakatlarda ham data centerlar juda ham ko'p. Chunki u yerda birinchidan sovutish tizimi unchalik ham qaysidir ma'noda ko'p kerak bo'lmaydi, chunki muhit haqiqatan ham sovuq bo'lgani uchun u yerda mablag'dan tejaladi va shuning uchun ham Grenlandiyada bunday data centerlar ko'p. Sizning gapingiz menga Johnny English filmini eslatibordi. Bu hazil emas, rostdan ham, sababi u yerdagi antagonist qahramonlardan biri bo'lmoqchi Pascal Savage Buyuk Britaniya monarxiyasini katta qamoqqa aylantirmoqchi bo'ladi. Siz hozir Pascal Savage sifatida Grenlandiyani, demak, katta data markaziga aylantirmoqchisiz. Yo, nahotki boshqa variant yo'q bo'lsa sizlarda? Menda bor nodir variant. Menimcha Microsoft kompaniyasi o'zining data markazini suv ostiga qursa kerak. Xo'p, demak, hozir javobingiz bejizga to'g'ri emas. Bu yangilikdan yoki xabardorsiz? Yoki rostdan ham data markazlarini qurish bo'yicha mutaxassis? Yo'q, menimcha birinchi variantingiz to'g'ri. Zarina, siz bu xabardan menimcha xabardor bo'lsangiz kerak. Ha, yaqinda shu xabarni internetda o'qidim. Shu Microsoft kompaniyasi o'zining data markazini suv ostiga qurish to'g'ri. Men bu data markazini amfibiya data markazi deb atadim men o'zimcha. Nega aynan amfibiya? Chunki suv ostida bo'ladi va eng qizig'i bu juda ham optimal yechim. Sababi mana aytdik, shimoliy qutbda qurishimiz mumkin. Albatta, fikrimcha Microsoft bu turdagi sovutish uslubi bilan hozir yangilik qilayotgani yo'q, chunki agar adashmasam, bu texnologiyadan foydalangan qator korporatsiyalar bor edi. Misol uchun ulkan kabellarni okean ostidan o'tkazish texnologiyasi bizga ma'lum, deylik. Bundan tashqari boshqa sovutish jarayonlarini suv ostidan o'tkazish, deylik, o'sha amalda qo'llanilgan bir bora, lekin Microsoft aynan mana shu yo'lni tanlab, menimcha xato ish qilayotgani yo'q. Va menimcha biron bir ajralib turadigan jihatlari ham bo'lsa kerak. Endi ajralib turadigan jihatlari, hozir Microsoft bu jarayonni Shotlandiya sohillarida boshladi. Yangilikka doir qolgan tafsilotlar esa navbatdagi lavhamizda. Kompyuter data markazlari duch keladigan asosiy muammolar effektiv sovutish tizimi bilan bog'liq bo'ladi. Chunki kompyuterlarning yuqori harorati tizimning samarali faoliyatiga to'sqinlik qiladi. Ammo sovutish tizimlarining standart shakllarini qo'llash juda katta mablag'ni talab qilishi hech kimga sir emas. Birinchidan, standart shakldagi sovutish texnologiyalarining o'zi ham qizib ketadi. Ikkinchidan, bu qizishdan yuzaga kelgan issiqni ham bartaraf etish zarur. Uchinchidan esa bunday sovutish tizimlari katta quvvat manbayini talab qiladi. Shuning uchun bo'lsa kerak, ko'plab kompaniyalar sovutish tizimlarini takomillashtirish sohasida ko'plab tajribalarni amalga oshirishdan umuman to'xtamaydilar. Microsoft kompaniyasi ham ushbu tajribalarga sodiq qolgan holda o'z data markazini suv ostiga yuborishga
qaror qildi. Kompaniya mutaxassislari Shotlandiya sohillaridan biridagi suv tubiga 12 metrli po'lat qurning ichiga joylashgan ma'lumotlarga ishlov berish markazini tushirishdi. Ushbu markazda 27600 terabaytni o'ziga olgan 864 ta serverli 12 ta stoyka o'rnatilgan. Bu minglab turdagi shaxsiy kompyuterlarning ma'lumotlariga ishlov berish uchun hamda 5 milliondan ortiq yuqori tiniqlikdagi filmlarni saqlash uchun yetadi. Kompaniya vakillarining gapiga qaraganda, ular suvni sovutish tizimi sifatida qay darajada effektiv ekanligini sinab ko'rishmoqchi. Kapsuladagi elektronik qurilmalar suv ostidan o'tgan sim orqali elektr toki bilan ta'minlanadi. Kabel muqobil energiya manbalaridan quvvatlanadigan Orkney oroli elektr tizimiga ulangan. Ilk bor mazkur loyiha 2015-yilda sinovdan o'tkazilgan edi. O'shanda qurilmani Kaliforniya shtatidan uzoq bo'lmagan suv tubiga cho'ktirishgan edi, ammo sinov jarayonidagi kapsula amaldagi kapsuladan hajm jihatdan ancha farq qilgan va atigi 105 kun davomida ishlatilgan edi. Yangi konstruksiya esa 35 metrlik chuqurlikka tushirildi. Rejaga ko'ra, kapsula suv ostida atigi 5 yil davomida bo'ladi. Bu muddatgacha temir, to'g'riroq po'lat konstruksiya zanglab qolishga ulguradi. Tufayli kapsulaga maxsus xizmat ko'rsatish ishlari talab etilmaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham Microsoft qo'llagan suv osti sovutish tizimi yerdagi analoglarga nisbatan ko'proq ustunliklarga ega ekanligi aniq. Erta tongdan insonni zavqlantiruvchi, insonga a'lo kayfiyat bag'ishlovchi narsa bu haqiqatan ham musiqa. Shaxsan men o'zim mana shu ishxonaga, studiyaga kelishimda qo'limga quloqchiqlarni olib, taqib, mazza qilib mana shu menga drive beradigan qo'shiqlarni eshitib, kayfiyatimni ko'tarib kelaman. Qaysi qo'shiqlar drive berishi mumkin o'zi umuman? Men oxirgi paytda Drake, ana shu hip-hop ijrochisi Drake'ning barcha ana shu zo'r musiqalarini eshitib zavqlanaman. Demak, mana shunday quvvat, tetiklik baxsh etuvchi musiqali badan tarbiyamizni ko'rishga ulgurmagan tomoshabinlarimizni ekran qarshisiga chorlaymiz. Bizda navbat musiqaga. Yaponiya har doim butun dunyoni o'zining g'aroyib texnologiyalari bilan hayron qoldirib keladi. Yaqindagina bir guruh yigitlar o'ylab topishdi. Eng qizig'i bu texnologiya uchar soyabon. Timur, bu ixtironi yigitlar o'ylab topgan bo'lsa ham, biz qizlar uchun juda ham bir foydali, juda ham qiziqarli yangilik bo'libdi. Sababi aynan yomg'ir yog'ayotgan bir paytda ham sumkamizni ham soyabonni ushlash bizga ancha qiyinchilik tug'dirgan bo'lardi. Unisini bilmadim-ki, lekin men agar sizlarga uning qanday yaratilishi haqida gapirib beradigan bo'lsam, u ana shu polietilen mahsulotdan tayyorlangan, uning tepa qismi va u eng qizig'i dron bilan ishlaydi. Yo, xo'p, juda yaxshi. Mana aytib o'tganingizdek, foydali yaponiyaliklar ixtiro qildi. Umuman yaponiyaliklar ixtiro qildi degan so'z umuman yangilik emas-da, bunday olib qarasa. Bu har kuni bo'ladigan ish. Yaponiyada har kuni bir nima o'ylab topiladi. Yoki yangi anime haqidagi kitob, komiks yoki biron-bir aql bovar qilmas qurilma. Lekin savol, mana diyor etib sumkani olib qizlarga qulay bo'ladi. Baribir qanaqadir uni optimal qulayliklari bo'lishi kerak-ki, foydasi nima maqsadda ixtiro qilishdi u narsa. Asosiy maqsad shundaki, misol uchun supermarketdan qayerdandir ko'p narsalar olib chiqsangiz, sizni soyabon ushlashga haqiqatan ham boshqa bo'sh qo'lingiz bo'lmaydi. Va ana shunday vaziyatda sizni qaysidir ma'noda kuzatib boradi. Dron uchadi va sizni kuzatib boradi va sizning ortingizdan yuradi. A, demak u ketingizdan harakatlanadi. Albatta, u qaysidir ma'noda siz bilan sinxronlashadi va siz bilan hamohang birga harakatlanadi va eng qizig'i, lekin nimaga bular u narsani o'rnatishdi? Ana shu soyabonda kamera bor. A, Timur, shu o'rinda savol tug'iladi. Aynan o'sha soyabon foydalanuvchisini kuzatib boradi, shundaymi? Lekin u kuzatib borgan chog'ida foydalanuvchi taksiga, avtobusga, umuman biron bir transport vositasiga o'tiradigan bo'lsa yoki yer osti yo'llari mavjud, u yerdan o'tadigan bo'lsa, unda soyabon qayerga ketadi? Ular ana shu soyabonni transformer formatida yig'a oladigan, ya'ni ixcham ko'rinishga keladigan qilib yig'ishdi va eng qizig'i u 5 kilogramni tashkil qiladi. Siz ana shu soyabonni ishlatib bo'lganingizdan keyin uni siz bunday tushirib va uni yig'ib siz qo'lingizda ko'tarib olib ketishingiz mumkin. Lekin ochig'i soyabon uchun og'irlik qiladi 5 kg. To'g'ri, og'il endi chunki u yerda dron bor. Va yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, texnologiya haqiqatan ham zo'r bo'lgani kabi, lekin u unikal emas. Afsuski, hozirda uning quvvat manbai faqatgina 20 daqiqaga yetmoqda. Shunda soyabon avtomatik ravishda yig'iladimi yoki uni yig'ish uchun ham biron bir harakatni qilish, biron bir tugmani bosish kerak bo'ladimi? Menimcha bu yerda qandaydir tugma, pult bo'lsa kerak, chunki dronni har doim pult bilan boshqarasiz. Va menimcha sizning qo'lingizda yo qandaydir datchik yoki sensorlar bo'lsa kerak.
Диора, менімше, сіз бұл технологияға жүді қам қызық қолдыңыз. Келің батафсыл, лав қамыз орқалы бұл қақты біліп оламыз. Зборады. Бұндан ташқары дрон камера білан жиғозланген болып, өз егесіні Face ID функциясы орқалы әжіреті олады. Бұл қақты Asahi Power Services асосшысы Кензи Цудзуки гапыры берді. Бұндай антика ғоя менге дукондан 2 қолым толы озық оуқат мақсулатларыны үшлеп машинам томан кетейоткенімді келіп қолды. Ең қызық аны шу пайтты яңғыр шар рос қойейоткен еді. Лекен менің 2 қолым қам бант еді ба шүндан кейін мен ойлап маны шу үчар сойабанны иқтыра қылдым дейді Кензи Цудзуки. Үчар сойабанның ағырлеге 5 килограмны тәшкіл етады. У толы қуат біран 20 дақиқа кече ішіліп беріші мүмкін. Нодыр, юқорыда айтып өткеніңіздік, Япония халқы жүді қам тіндіп-тінші масық алып. Яқын күнлерді Тохок университетінің Сатоши Тадакору басшылығыдегі мұхандесілер қавада осылып тұрадыген, осылып тұрген қолды, олауыны ұчыра оладыген роботны тақтым етішті. Таң олыш керек, дейорі, мана қазір Тимур Сойабан хақыда гәпірді, Зарина бізге қазір нема қаладыген, өт ұчырадыген роботшыланка. Етібар бері әпсіз ма, японияліклерінің қай дәрежеді креатив халқ екенлігіні. Олар мавжуд болген вазиетке, біз мысал үшін А ва Б пунктлерден келіп яндашсек, оны ечіміні тапы үшін, японлар арқавараттан келіп, ұмумен башқыча юллар білен халқ ұрышке харекет қылышмақты. Хазір мәнші ікті яңгілікті, біз көрішіміз мүмкін шүр дәрежеді креатив яндаш оны. Хоп, мақсат нема бұл түрдіге робошланкның ішлеп чықшыдан? Чүнкі ұтучыручы машиналарының нәрванлары максимал дәрежеді 7-8 етәжге чыға олышы мүмкін. Бұл робошланклар есі жүді қам баланд көтарылышы мүмкін. Азарина, енді шы орында савал туғылады, үш бұл робошланклар қандай қылып қауады муаллақ тұра олады? Өлер ұмума үшләнші принцип қана қауларды? Қадиора, албатты бұндай савал туғылышы табиы еді. Шу сабабли қам келің бұ қақты навбаттығы лавқамызды біліп оламыз. Япониядегі мұхандислар ғұрухы қавада осылып тұрадыген ва оловны ұчыра оладыген роботны тақтим еттілер. Базы қалатларды от ұчырыш үчін тоғырдан тоғыры яңғын манбасыны ұчырыш қиын. Мысал үчін, яңғын кәтті баланд бейнода пайда болышы мүмкін. Амма асаси ешіктен қафсыз отыш мүмкін емес. Оның юналышын өзгертірішке қарар қылышты. Бұны амалге ашырыш үшін олар электр ұзатқышлардегі нозулларының бір қысмыны орнаттылар. Бұңге қошымча рәвіште, шлангның қар 40 сантиметрі үшін оларының қаракетіні үйқары анықлық білен күзатадыген инерциал модуллар орнатылады. Мұхандислар роботның барчы қысымларының орнаны күзатышке имкан берадыген алгоритмі яздылар ва нозулларының айланышке бағлы қаракетларыны бартараф еттілер. Нодыр, білесімі, қазіргі яңгілігім білі айнан сізге мұрожет қылмақшымын, сәбәбі қазіргіне юқарыда япониялік олымларының, ұқтырачыларының бір қатар ұқтыраларының, яңгі технологияларының ұман, хеч кім ойламаген юллар білен яратшы өткен хақыда гәпләштік. Ва қазір айтадыген яңгілігім несі айнан қайырда яратылген нем айтышым шартымын, сәбәбі номыны ұзыдан оқ біліп алышыңыз мүмкін. Ва нұхайат! Smart dupi yaratıldı. Özbekistan'da. Ana top şuma ona karın kıyınlıgın. Dupi hayırda yaratılgın. Orta Asya'da, Özbekistan'da bu anık ki. Smart dupi. Keyinçelik smart şüphek. Keyinçelik smart... Çopan. Çopanlar. Keyinçelik. Hop maili diyor. O dupinin smartlıgı ne madde? Aynen, bunge hazır toxtalib o'tamiz, lekin bundan oldingi fikrlaringizga ham qo'shimcha qilmoqchiman. Qaysidir ma'noda, agar haqiqatdan ham mana shunday smart oyoq kiyimlar, smart cho'ponlar yaratiladigan bo'lsa, shaxsan men juda xursand bo'lgan bo'lardim. Sababi O'zbekiston ham aynan Yaponiya kabi, aynan boshqa mana shunday texno mamlakatlar kabi butun jahonga o'zini tanitsa, qaysidir ma'noda o'zining ixtirolari bilan butun jahonga yuz tutsa, menimcha bu barcha o'zbekistonliklarning yutug'i bo'lgan bo'ladi. Albatta, birinchidan bizni milliy liboslarimiz hozir dunyo miqyosida o'ziga xos yuqori mavqega ega bo'lmoqda. Ayniqsa bizning milliy matolarimiz va endi mana shularga qo'shaloq qoldi ushbu libos turlarining ushbu deylik milliy kiyim kechaklarga innovatsion yechimlarning bog'lanishi bu albatta quvonarli hol. Lekin bizga mana shu ixtironing funksiyalari, maqsadlari haqida batafsil gapirib bersangiz. Albatta so'zlab beraman. Sababi ushbu doppa nafaqatgina tashqi ko'rinishiga e'tibor beribgina qolmay, aynan fuqarolarimiz uchun ham bir qator foydali jihatlar bilan yaratilibdi. Aynan ushbu doppaning aqlli tarafi esa u yo'l harakatidagi turli xil noqulay hodisalarni, turli xil avtohalokatlarning
oldini olar ekan. Men tushundim. Men tushundim. Demak, doppining ichiga ana shu maxsus vibratorlar joylashtirilgan va u datchiklar orqali ana shu oldidagi xavf-xatarni sezadi va sizning boshingizga vibratsiya orqali sizga aloqa berib turadi. Qaysidir ma'noda to'g'ri aytdingiz, Temur faqat qisman to'g'ri bo'ldi. Haqiqatan ham doppining ikkita chakkasiga o'sha vibratsiya beradigan qurilmalar o'rnatilgan, faqat ular oldindan kelgan xavf-xatarni emas, aynan haydovchi bilan sodir bo'ladigan xavf-xatar. Mana hozir bilamizki, bir qancha avtohalokatlar haydovchining aynan rulda uxlab qolishi oqibatida yuzaga keladi. Ushbu doppa esa haydovchini uxlab qolmasligi uchun imkoniyat yaratib beradi. Aytib o'tish kerakki, bu turdagi texnologiyalar haqida biz ko'p ko'rsatuvlarimizda so'z yuritganmiz. Aynan uzoq masofalarga safar qiladigan haydovchilarda rus tilida biz dalnoboyshik deymiz, ular uchun ana mana shunday maxsus kepkalar ixtiro qilingandi, ya'ni ularning yo'ldagi holatini nazorat qilish uchun ularni uyquga ketib qolmasliklarini ta'minlash maqsadida. Lekin bu turdagi texnologiyani endi o'zimizning mintaqada O'zbekistonda shu jumladan tatbiq etish bu albatta quvonarli hol va unga bu turdagi kreativ nom berib, ya'ni doppa deyish ham bu albatta juda ham yaxshi, ajoyib yechim deb o'ylayman. Qandaydir faxrlanarli yangilik. Albatta, albatta. Va ushbu smart doppani jizzaxlik yigit ixtiro qilibdi. Hozirgi kunda Inha universiteti talabasi ekan va quvonarli jihati yana shundaki, ushbu doppaga yana bir qancha funksiyalarni qo'shish niyati bor ekan u yigitning va ushbu doppaga ta'rif berilganda esa aynan siz aytganingizdek, uzoq yo'lga qatnaydigan haydovchilar uchun maxsus deb ta'rif berilib o'tilibdi. Sababi aynan o'sha ikki chakkaga joylangan qurilmalar haydovchining uxlab qolish paytini o'zi sezib aniqlaydi va avtomatik ravishda miyaga uyqu signali kelgandan so'ng u vibratsiya berishni boshlaydi. Vibratsiya berganda avtomatik ravishda haydovchi uyg'onib ketadi va bu bir qancha yo'l transport hodisalarining oldini oladi. Ko'rsatuvimizda uchar texnologiyalarga bag'ishlangan yangiliklarimiz davom etadi. Yaqindagina Google'ning asoschilaridan biri Larry Page ajoyib ana shu uchar avtomobillarning yangicha versiyasini ommaga taqdim etdi. Nimadan iborat ekan bu versiya? Gap shundaki, Nodir, mana shu yangi o'ylab topilgan uchar avtomobil ana shu samolyotlarda ishlatiladigan reaktiv dvigatellardan foydalangan. Yangi mana shu kapsula ko'rinishida ishlab chiqilgan uchar avtomobilning to'rtta taraflariga samolyotlarda ishlaydigan reaktiv dvigatellar joylashtirilgan va u hozir eng yangi rekordlarni jamlab turibdi. U hozirgi kunda eng yengil 115 kg ni tashkil etadigan uchar avtomobil bo'lib turibdi. Bu yangilikda men hozirda kelajakni ko'rmoqdaman, sababi fikrimcha, shaxsiy fikrim, umuman havo transportiga bo'lgan qiziqish, havo transportining istiqbollari bugungi kunda juda ham katta, sababi yerda o'sha yo'l infratuzilmalari albatta hozir deyarli barcha mamlakatlarda rivojlanib bormoqda, lekin biz texnologiyalar juda ilg'or bo'lgan zamonda yashamoqdamiz va bizda havoni aynan transport vositalari orqali zabt etish uchun deyarli barcha imkon bor va ana shuning uchun bo'lsa kerak ko'plab startaplar, ko'plab kompaniyalar, korporatsiyalar va shu jumladan mana oddiy qandaydir kichik turdagi ixtiro kompaniyalari ham o'z e'tiborlarini bejizga havoga qaratayotganliklari yo'q, sababi bu aynan kelajak transportining asosiy harakatlanish vositalaridan biriga aylanishi menimcha bu aniq. Va yana bir menga yoqqan tarafi, Nodir, aynan ushbu mashina menimcha boshqalariga qaraganda ancha ishonchli va ancha xavfsiz bo'ladi. Sababi bilamizki, samolyotlar o'zi umuman havoga ko'tarilish jarayonida ham, parvozlar jarayonida ham juda xavfsiz hisoblanadi va aynan samolyotning dvigatellari ishlatilgani esa menimcha mashinaga qaysidir ma'noda xavfsizlikni ta'minlab beradi. Va shu o'rinda savol, ushbu mashinaga qancha yo'lovchi ketadi, u qanchani tashiy oladi? Afsuski, Diyora, hozirgi kunda ana shu uchar avtomobillardagi eng katta muammo ham bu yo'lovchilarning soni. Afsuski, Flyer nomini olgan mana shu uchar avtomobil faqatgina bitta dona yo'lovchini olib ketadi. Bu juda ham kam. Judayam kam. O'ylaymanki, yaqin kelajakda injenerlarimiz bu savolga albatta javobni topishadi. Amerikaning Kitty Hawk kompaniyasi uchar mashinaning yangicha variantini ommaga taqdim etdi. Bir kishiga mo'ljallangan uchuvchi apparat Flyer deb nomlandi va u 113 kg ni tashkil etadi. U 10 ta rotorda ishlaydi va tezligini 32 km/soat tezlikka chiqara oladi. To'liq quvvat bilan Flyer 20 daqiqa parvoz qilishi mumkin. U 100% ekologik toza va u elektr tokida ishlaydi. Ixtirochilarning gapiga qaraganda Flyerni boshqarish juda oson. Unda 2 ta dona richaklar bor. Qaysidir ma'noda parvoz
amalga oshirayotgan yo'lovchi apparatdagi vibratsiyani his qiladi va unda ortiqcha rul yoki tugmachalar yo'q. Ma'lumotlarga qaraganda Kitty Hawk Las Vegas ko'lining bo'yida o'quv markazini ochgan va bugungi kunga kelib 1.5 mingga yaqin test sinovlarini o'tkazgan. Hozirda o'quv maktabida flyerni o'rganish uchun o'quvchilar qabul qilinayotgani yo'q va narxlar haqida ham aniq ma'lumotlar berilmayapti. Lekin ilk flyer apparatlari istirohat bog'lariga va korporativ xaridorlarga sotilishi taxmin qilinmoqda. 2017-yilning aprel oyida Kitty Hawk kompaniyasi flyer apparatini ilk bor rotorlar bilan ommaga taqdim etgan edi. Hammamizga ma'lum, immun tizimining muhim organlaridan biri bu suyak iligi bo'lib, uni kamayib borishi insonning o'limiga olib kelishi mumkin. Shu sababli ham Bazel universitetida yashovchi bir guruh olimlar sun'iy suyak iligini taqdim etishdi. Zarina, bu haqiqatdan ham tibbiyot sohasi uchun juda ham quvonarli, ajoyib yangilik bo'libdi va aynan bu tizim qanday holatlarda ishlatilishi mumkin? Hammamizga ma'lum, leykemiya kasalligi o'zi davosi yo'q kasallik hisoblanadi, lekin qaysidir darajada bu sun'iy suyak iligi yordamida bu kasallikni davolash mumkin. Chunki hamma odam individual shaklda tuzilgan, ya'ni sizni suyak iligingiz menga to'g'ri kelmasligi mumkin. Shu sababli ham bu sun'iy suyak iligi individual tarzda har bir shu bemorning qon hujayralari modellarini yaratib, o'sha kasallikka qarshi kurashishi mumkin. Demak, har bir odam uchun, har bir mana shu kasallikka chalingan odam uchun qaysidir ma'noda chora topilibdi qisman. To'g'ri va umuman tibbiyot sohasidagi texnologiyalarga alohida e'tibor berish kerak, chunki avvalambor ular insonlarning salomatligiga, ularning sog'lig'iga, sog'lig'ida juda ham ahamiyatli va bu turdagi texnologiyalarni rivojlantirish, bu texnologiyalar sohasida yangi tashabbuslar bilan chiqish bu o'z navbatida nafaqat yuqorida aytib o'tganingizdek quvonarli holat, balki haqiqiy tibbiyot sohasida inqiloblarni qila oladigan bir jarayon deb o'ylayman. To'g'ri. Menimcha bu shu davosi yo'q kasalliklar bilan davolangan bemorlar uchun juda ham yaxshi yangilik bo'lsa kerak. Ularda qandaydir motivatsiya uyg'onishi, ularni shu yashashga bo'lgan intilishi oshishi mumkin. Albatta. Rossiyalik konstruktor internetda blogerlardan biri bilan tanishib qoladi va bu yozishmalarning so'ngi garov bilan yakunlanadi. Garov shartlariga ko'ra konstruktor shu yaqin oylar mobaynida dunyoda o'xshashi bo'lmagan ham suvda, ham yerda, ham havoda harakatlana oladigan ajoyib mashina turini yaratishga va shu yaqin oylar mobaynida Rossiya janubidan to Moskvagacha bo'lgan hududda uning sinov jarayonlarini o'tkazishga va'da beradi. Garovning batafsil tafsilotlari bilan esa navbatdagi lavhamizda tanishamiz. Buni qarangki, yana bir ajoyib, aniqrog'i, hayratlanarli ixtironing yaratilishiga garov bilan yakunlangan tortishuv sabab bo'ldi. Konstruktor Aleksandr Begak va'dasini bajarib, o'zi aytganidek, noyob mashinani yaratdi. Shu kunlarda esa uning sinov jarayonlari bo'lib o'tmoqda. Mashina bir marta to'liq olgan quvvati bilan 300 km masofani bosib o'ta oladi. Tezligini ham ancha yuqori deyishimiz mumkin. Yerda soatiga 120 km, havoda 70 km va suvda esa soatiga 30 kilometrga erisha oldi. Qurilmaning og'irligi 114 kg va u 320 kg yuk bilan havoga ko'tarila oladi. Konstruktor Aleksandrning aytishicha, ushbu mashinani Mudofa vazirligi, maxsus topshiriqli bo'linmalar, favqulodda vaziyatlar vazirligi faoliyatida, qutqaruv ishlari, monitoring, sport va faol hordiqda ham qo'llash mumkin. Nima ham derdik? Demak, ba'zida mana shu kabi tortishuvlar insoniyat tarixidagi noyob kashfiyotlarning yaratilishiga sabab bo'lar ekan. Muay Tinch okeanining past havo orolida joylashgan qadimiy yodgorliklar to'g'rirog'i haykallar hisoblanadi. Bugungi kunda bu haykallarning soni orolda jami 900 taga yetadi. Lekin shunga qaramay haykallarga doir juda ham ko'plab jumboqlar va sir-sinoatlar mavjud. Bugungi kunda aynan yangi texnologiyalar, yangi innovatsion yechimlar orqali tarixchilar va shu jumladan olimlar bu sirli haykallarning ko'plab jumboqlariga javob topish imkoniyatiga ega bo'lmoqdalar va aynan mana shunday yangi texnologiyalardan biri qadimgi qabilalarning bu haykallarning bosh qismiga o'rnatilgan tosh qalpoqlarga doir bo'lgan bir qancha jumboqlarga javob topish imkonini bermoqda. Navbatdagi lavhamizda biz aynan mana shu jumboqlardan birining javobini olimlar bilan, ya'ni tarixchilar bilan birgalikda topishga harakat qilamiz.
Muay Tinch okeanining pasqa orolida joylashgan taniqli tosh haykallardir. Mazkur haykallarning umumiy soni 900 tani tashkil qiladi va taxminlarga ko'ra ular orolning mahalliy aholisi bo'lmish Rapanuylar qabilasi tomonidan 1250-chi va 1500-chi yillar oralig'ida barpo etilgan. Biroq tarixchi va olimlarning bu haykallarga doir savollari juda ham ko'p. Eng sirli jumboqlardan biri bu haykallarning boshiga o'rnatilgan tosh silindr qalpoqlar bilan bog'liq. Gap shundaki, aborigenlar qadimda balandligi 10 metrli haykallarning boshiga qanday qilib pukao deb nomlangan tosh qalpoqlarni o'rnatishganligi bugungacha sir bo'lib qolmoqda. Ushbu silindr qalpoqlarning diametri 2 metr, vazni esa naqd 12 tonnani tashkil qiladi. Qolaversa, bu tosh qalpoqlar Punapau vulqonining bazalt pemzasidan qabila vakillari tomonidan yasalgan. Endilikda esa Binghamton universitetining tadqiqotchilari 3D modellashtirishning ilg'or texnologiyalarini qo'llagan holda tarixiy yodgorliklarning mukammal analizini o'tkazishdi. Avval olimlar qalpoqlar haykallar qad rostlashdan oldin ularning bosh qismiga o'rnatilganligini taxmin qilishgandi. Biroq bugun modellashtirish texnologiyasini qo'llash natijasida olimlar Rapanuylarning qalpoqlarini o'rnatish paytida maxsus texnologiyani qo'llaganliklari ma'lum bo'ldi. Hozirda mazkur texnologiya Parbupling deb ataladi. Qadimgi Yevropada bu texnologiya yordamida qiyaliklardan bochkalar yurgizilgan. Olimlarning fikricha, Pasxa orolining aborigenlari silindrlarni arqonlar bilan bog'lab, qalpoqni qiyalik bo'ylab tortishgan. Qolaversa, qadimda bu texnologiya orqali qalpoqlarni o'rnatish jarayoniga 10-15 kishi jalb qilingani ham taxmin qilinmoqda. Silindr bosh qismiga o'rnatilgandan so'ng, unga ishlov berilib, kerakli holatga keltirilgan. Aziz teletomoshabinlar, bugunchalik sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda yanada qiziqroq mavzularni sizlarga tayyorlashga harakat qilamiz. Agarda kelajakka chindan ham befarq bo'lmasangiz, unda texnologiyalar bilan hamnafas bo'lishni maslahat bergan bo'lardik. Kuningiz xayrli o'tsin. Xush kayfiyat aslo tark etmasin. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.